Rossiya Federatsiyasiga ishlagani keldingizmi? Unda hujjatlarni to'g'ri rasmiylashtirish va zabretiga tushmaslik bo'yicha ushbu muhim qoidalarga amal qiling. Hammasi chegaradan boshlanadi. Migratsiya kartasida tashrif maqsadini albatta rabota deb ko'rsating. Kelgan kuningizdan boshlab 7 kun ichida yashash joyingiz bo'yicha ro'yxatdan o'tishingiz shart. Buni uy egasi migratsiya markazi yoki ichki ishlar bo'limi orqali amalga oshirishi lozim. Keyingi qadam soliq to'lovchining identifikatsion raqamini, ya'ni INni bepul oling. Shuningdek, rus tili, tarix va huquq asoslari bo'yicha imtihon topshirib, maxsus sertifikatga ega bo'ling. Buning narxi taxminan 3000 dan 5000 rublgacha bo'lishi mumkin. Patent olish uchun maxsus klinikada tibbiy ko'rikdan o'tish, rentgen va tahlillar topshirish majburiy. Shu bilan birga 4000 dan 8000 rublgacha bo'lgan dimini sug'urta polisini ham rasmiylashtirishni unutmang. Diqqat qiling. Rossiyaga kirgan kuningizdan boshlab 30 kun ichida patent uchun ariza berishingiz kerak. Muddatni o'tkazib yuborsangiz, sizni katta jarima yoki deportatsiya xavfi kutadi. Patent to'lovi mintaqaga qarab 3000 dan 30000 rublgacha bo'lishi mumkin. Eng muhimi, to'lovni bir kun bo'lsa ham kechiktirmang. Aks holda patentingiz avtomatik ravishda bekor qilinadi. Agar siz Moskva shahri yoki Moskva viloyatida ishlayotgan bo'lsangiz, telefoningizga Amina ilovasini yuklab oling. U ilova orqali sizning ro'yxatdan o'tgan manzilda yashayotganingiz nazorat qilinadi va ushbu hududda ishlovchilar uchun bu majburiydir. Hujjatlarni tezda bitirib berishni va'da qiladigan firibgarlarga ishonmang. Faqat qonuniy yo'l bilan hujjat qiling va muddatlarga qat'iy amal qiling. O'z kelajagingizni xavf ostiga qo'ymang.